Tanışımın iltiması bilen bir xonadonga iş bilen bordik. Xonadonda yoshlari 81 ga kirgan onaxon istiqomat qilarkan. Tikuvchilardan qolgan kiyimlardan choynak kidirgich, choynakni tagiga qo'yadigan narsalar va ko'rpa qavib tirikchilik qilarkan. Tan olish kerak. Yurtimizdagi ko'plab qariyalar bilan gaplashsangiz, ensangiz qotadi. Bular bo'lmas gaplar bilan boshingiz og'riydi, ammo onaxonning yuzlaridan nur yog'ar. Har bir kalomlari Qur'on va hadisdan iborat. Xullas, gaplashsangiz qalbingiz orom topadi. Yumush bilan kelganim ham esimdan chiqib ketdi. Miriqib suhbatlashdim. Onaxon aytib bergan bir voqealari esa juda ham to'lqinlantirdi. Quyida shu voqeani keltiraman. Yoshim 80 ga qarab yaqinlashgani sari Allohdan chin ko'ngildan duo qilardim. Har namozimda yo Alloh, baytingni tavof qilishni menga ham nasib ayla deb duo qilardim. Cholimdan erta tul qoldim. Bir o'g'lim taqdir taqazosi bilan qamalib qoldi. Ikki qizim uyli joyli bo'lib o'zidan tinchib ketgan. Bir nevaram bilan o'zim yashayman. Umr bo'yi ko'rpa qavib, qaytimlardan bir narsalar yasab, halol tirikchilik qildim. Allohga shukr, rizqimni berdi. Ortira olmagan bo'lsam ham zoriqib birovdan tilanmadim. Hajga ketayotganlarni ko'rsam, yurak bag'rim oqib ketardi. Yig'lab duolar qilardim. Alloh, menga ham nasib ayla deb tinimsiz nola qilardim. Ey bolam, bir kuni eshik taqilladi. Chiqsam, mahalladan ekan. Ona, tez kiyinib chiqing, ish bor deyishdi. Kiyinib ortlardan ergashdim. To'g'ri bankka olib borishdi. Bir dunyo pulni kassaga topshirib, qo'l qo'yishimni so'rashdi. Nima bo'layotganini tushunmay angrayib tursam, bir yigit xolajon, qo'lni qo'yavering, hali xursand bo'lasiz dedi. Pulni to'lab chiqdik. Boyagi yigit qo'limga 500 dollar pul berdi-da, hajga borasiz, tayyorgarlikni ko'ravering dedi. Boshim aylanib, tilim kalimaga kelmay qoldi. Birozdan so'ng o'zimga kelib, "Hay bolasi, tushmagir, tushuntir, nima bo'lyapti o'zi?" dedim. "Men ham bilmayman, ona. Bir yaxshi odam boshqa bir yigitchadan pul jo'natib, shu xayrli ishga meni mas'ul qildi. Biz ham kim bu ishni qilgandan bexabarmiz. Duo qilib qo'yaverasiz," dedi. Allohning mo'jizasiga tan berdim. Duolar qildim. Yig'lab-yig'lab tayyorgarlikni ko'rdim-da, hajga jo'nadim. Hajdagi voqealar o'zi bir dunyo. Hamma amallarni bajardik. Allohdan meni baytini ko'rishga sababchi bo'lgan inson haqqiga duo qildim. Arkonlarni bajarib ortga qaytish boshlandi. Uyga qaytarkanman, uyimni holatidan biroz xijolat chekdim. Tanish bilishlar ziyoratga kelsa, biroz noqulay bo'ladi deb o'yladim o'zimcha. Uyga kelib, ne ko'z bilan qarayki, darvozam boshqa. Uyimni tanimadim. Ichlari oqlanib, bir chiroyli, ko'z ko'rsa quvnaydigan holatga keltirilibdi. Buni ham o'sha ko'rinmas odam qilganmish. O'sha voqealarga 2 yildan oshdi. Hali ham o'sha inson haqqiga duo qilaman. Kimligini esa bilmayman. Dunyoda yaxshilar bor ekan, qiyomat bo'lmaydi deb gapini tugatdi onaxon. Mana eshitgan voqeam mana shu. Men juda ta'sirlandim. G'oyibona yaxshilik qilgan inson haqqiga men ham duo qildim. Onaxon to'g'ri aytdilar. Yaxshilar bor ekan, qiyomat bo'lmaydi. Xulosa, o'zingizdan azizlar.